Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali jigar uchun foydali 10 malhamni aytib o'tamiz, demak tinglang. Jigardagi kasalliklarni bahorda davolagan ma'qul. Har qanday jigar xastaligini behisob yaxshi davolaydi. Buning uchun behi sharbatidan kuniga 1-2 kosa ichish kerak bo'ladi. Necha kun ichish kasallikning og'ir yengilligiga, eski yangiligiga qarab belgilanadi. Oshqovoq suvi jigarga nihoyatda foydali. U sariq kasalligining oldini oladi. Quruq o'rik, ya'ni turshak peshob haydovchi bo'lgani uchun jigar faoliyatini yaxshilashda qo'l keladi. Har kuni 3,5 gram zira iste'mol qilib yurilsa, jigarni mustahkamlaydi. Shirin anor suvini muntazam iste'mol qilib yurilsa, jigar tozalanadi va quvvati ortadi. Limon suvini shakarli choyga aralashtirib ichilsa, jigarga quvvat bag'ishlaydi. Kuniga 80-100 gram shavel yeb yurilsa, jigarni mustahkamlaydi. Xom xandon pista mag'izi jigar sovuqligiga davodir. Shirin olma sharbati va anjir jigarni quvvatli qiladi. Jigar og'rig'ini qoldirishda namatakdan damlangan choy eng shifobaxsh malhamlardan hisoblanadi. Doimo o'zingizga e'tiborli bo'ling va sog'-salomat bo'ling. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.